Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek bir-biridan ajoyib va g'aroyib ma'lumotlar ila siz yoqtirgan kanal Turf Olam. BBC axborot agentligining 2017-yil 4-oktyabrdagi ma'lumotlariga ko'ra, Indoneziyaning kimlar uchundir Riga, kimlar uchundir Riau nomli provinsiyasida ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqea sodir bo'lgan. Endi esa fakt. Provinsiyaning chekka qismidagi palma plantatsiyalaridan birida qo'riqchi lavozimida faoliyat olib boradigan Robert Nababan ismli kishi ishdan qaytayotib, yo'lning qoq o'rtasida yo'lovchilarga yo'l bermayotgan 7 metrlik ilonni ko'rib qoladi va tabiiyki, yo'lovchilarga yordam berish maqsadida ilonni haydab yubormoqchi bo'ladi. Biroq voqea o'ta dahshatli tusga kirib, 7 metrdan ziyod uzunlikdagi kalta bechora ilon Robertni o'z changaliga oladi. 37 yoshli qo'riqchining yarim soatlik jangidan keyin ilon balki ishonmassiz yengiladi. Robertning jasorati evaziga provinsiya ma'muriyati gigant ilon terisini boshqa ilonlarga namuna bo'lsin uchun xuddi William Wallace'ga o'xshatib, Robert yashagan qishloqdagi daraxtlardan biriga osib qo'yadi. Xuddi buni ko'rgan boshqa gigant ilonlar qo'rqib iniga kirib ketadiganday. Qahramon Robertning o'ziga kelsak, u juda kuchli va og'ir jarohat bilan kasalxonaga yotqizilgan, biroq tirik qolgan. Shu va shunga o'xshagan eng yangi va kutilmagan ma'lumotlarni siz Turf Olamning hozirgi videoroligida tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Bu ma'lumot ham Indoneziyaga tegishli bo'ladi. 2016-yilgi aniq ma'lumotlarga ishonadigan bo'lsak, Indoneziyada bugungi kunda 261 million 100 ming ta kishi istiqomat qiladi. Biroq, Angliyaning Guardian matbuot uyushmasining aniq statistikasiga ko'ra, bir tasavvur qilinga, o'sha 261 million aholining qariyb 60% tibbiy sug'urtaga ega emas. Bu degani, ular xastalansa qo'pol qilib aytganda o'lib ketadi degan gapdir. So'nggi 10 yil ichida mamlakat ma'muriyati tibbiy sug'urtaga barchani ega bo'lishi uchun mutlaqo yangicha uslubdagi tizimga asos soldi. Unga ko'ra, tibbiy sug'urtaga ega bo'lmagan indoneziyaliklar mamlakat hududidagi axlatlarni yig'ib, ularni qayta ishlaydigan korxonalarga topshirishadi. Bu esa o'sha kishilarga qo'shimcha daromad keltiradi. Qarabsizki, tibbiy sug'urta tayyor. Qanchalik ko'p axlat to'planib topshirilsa, sug'urta ham shunchalik tez tayyor bo'ladi. Eng qizig'i shuki, hali tilga olganimiz Guardian jurnali 4-oktyabr kuni indoneziyaliklar o'z sog'liqlari uchun axlatlar bilan haq to'lashmoqda nomli maqola ham chop qilgan. Indoneziyaliklarga bu borada, ya'ni tibbiy sug'urtaga tezroq ega bo'lishida ulkan omadlar tilagan holda, keyingi ma'lumotga o'tamiz. Feliton yaxshi bilasiz, kishilarni bema'ni xatti-harakatlari va ijtimoiy hayotning salbiy tomonlarini keskin tanqid qiluvchi muhim ijtimoiy siyosiy mazmundagi asar yoki maqola hisoblanadi. Buni nima uchun eslatganimizni hozir aytamiz. 1908-yilda Rus so'zi gazetasida rus yozuvchilarining xatti-harakatlari, aniqrog'i ichkilikbozlikka mukkasidan ketganligi aks ettirilgan feliton bosib chiqariladi. Unga ko'ra, o'sha davrda va undan oldin ijod qilgan juda ko'plab rus adiblari faqat ichkilikning yordamida ijod qilishgan. Yaxshi eslasangiz kerak, Yevropada ilk restoranlar Fransiyada va undan keyin Rossiya imperiyasida paydo bo'lgan. U yerlarga kirib ash, ishrat qilishga esa hammaning ham qudrati yetgan emas. Biz eslatgan feletonda yozilishicha 20 asrning boshlarida rus restoranlariga kira oladigan kishilarning aksariyat qismini faqat va faqat yozuvchi va shoirlar tashkil qilgan. Sababi ular aholining boshqa qatlamlariga nisbatan ko'proq haha ishonavering, ko'proq haq olishgan. Mavzuga xotima o'rnida shuni ayta olamizki, alkogol nafaqat 20 asrning boshlarida balki undan oldin ham keyin ham adib va ijodkorlar uchun yetarlicha ilhom manbai bo'lib xizmat qilgan va qiladi ham. Biroq eslab qoling, hammasi uchun emas. Turf Olamda qoling, sizga kerak ma'lumotlar hali oldindan.